Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum Telegram obunachilari. Mana bugun Qo'rg'ontepa Paranda bozoriga tashrif buyurdik. Tashrif buyurishimizdan oldin mana terak ko'chatlarini bir qator abzor qilib qo'yaylik. Bu terak ko'chatlar qanchadan olib kelsin aka? Bu 6000 so'm. 6000 so'm. Bunisichi? 10000 so'm. 10000 so'm aka. Qanaqa so'm? Eng zo'ri mana ko'k terak. Qanaqa? Ko'k terak, tek ko'k terak, tek terak aka. Hali qishamisha bo'lib ketmaydi. Mollarchi mo, uzuniga qarab so'rar ekan narx ha? Bu ham 10000 so'm. 10000 so'mdan ekan. Mana 15 kam. Na bunisi 15 kam bor ekan. Yo'g'onligi, uzunligiga dedi. Aynan shu kam bor ekan. Nech pul bo'ldi? 15 tanmi buni? 5 ta. Donasi 15 ming mi buni? Donasi 8000 kam. Ha, 8000 so'm. Donasi 8000 so'm kam bor ekan. U vahshi baland terak ekan. 10 metrdan ham oshiq, 12 metrdan ham oshiq shekilli bu. Yo'q. 5 metr 5 yarim. Ha, 5. 12 metr desam uzoq bo'lib ketar ekan, to'g'ri? 5 5 yarim metr kam bor ekan. 8000 so'mdan ekan bu narsalar. Mana teriklarimiz bu yerda. Akalar qanchadan olib ketyapti ko'chatlarimiz? Bodom. Sarmalarimiz 15000 20000 30000 dollar. 15000 20000 dollar ekan. Shartlar har xil ekan. Naviga qarab. Ha. 10 mingdan 5 mingga to'g'ri. 10 mingdan 5 mingga to'g'ri. Bunachilar. Shaptollar. Olmalarimiz aka 15 ming so'mdan 20 ming so'm, 7 ming, 6 ming har xil. Ko'chat oladiganlar, mana Qo'rg'ontepa Paranda bozorining oldiga kelib olasizlar, mana shu yerda ko'chat xilidan bor ekan. Bemalol kelib har xil qilasizlar. Mana ko'chat bozor. Oldida ko'chatlarda mana Paranda bozorining oldida. Qulak aka. Mana bu qo'qangiz o'zlar. 10000 so'm aka. Ot yog'i shaftoli necha pul u? Ot yog'i shaftoli 15000. 15000 so'm. Mol necha pul desiz? Balavoyda? 10000 aka. 10000 so'm mollar-a? Ha. Hali mayda gilozlar qanaqa bor? Qanjang gilozlar yo'q bunda qarang. Achchiq gilozmi? Ha. Achchiq giloz bor aka bu yerda. Necha pul ular? 3000. 3000 so'mdan. Olma ko'chatlar qanchadan aka? Olma ko'chatlar sotilishi 10000dan. Sotilishi 10000 so'mdan olma ko'chatlar. Golden olma. Sorti bor-da. Olma bo'yka, kandil olma, chang olma, vahshi udallari bor ekan-da. Kirorib ola olasizlar obunachilar, birinchi sort ekan u. Olmalar ham. Boshqa ko'chatlar ham bor ekan. Boshqa ko'chatlar ham bor. Terak ko'chatlar ham bor, ha? Ha. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Ha, bo'ldi. Ayting. 99 li 895 94 71. Akalarimiz aloqa chiqarasizlar obunachilar, bozorlar bersin, garantiyasiga chekaman akalar. YouTube obzor qilyapti aka. Bo'yka olma, olma, mana ko'chatlar xilma-xil, xilma xitolardan. Makkapoyni necha puldan oldingiz? 4000 so'mdan makkapoyni olib chiqib ketyapti akamiz. Mana bog'i ham yaxshi ekan, katta katta ekan. 4000 dan makkapoy mana. Pomidor ko'cha. Nech puldan ekan pomidor ko'cha aka? 1.5 ming so'mdan? Qanaqa bu nomer? Rolli bu. Rolli? Rolli pomidor ekan mana. Ko'cha so'ragan akalarimiz. Bu 5 ta qilib beraman sizga. Badrning ko'cha. Badrning ko'cha. Bu ham bir xil narx, ha? Bir xil ekan, 1.5 so'm bo'ladi. Ertaga 20 ta ham xabar. Bu gullar ajoyib. Bu necha pul ekan? 35 ming. 35 ming so'mdan ekan. Bu 22 ming, 20 ming. Zo'r ekan gullar, 35 ming so'mdan. Mana qizil ham chiroyli. 1.5 ming. Urug' ekan mana buni gullar. Pomidor ko'cha Qo'rg'ontepada 1.5 ming so'm ekan, qimmatmi? Xo'jaboddagacha 1200 so'm deyotdi, undan ham baland. Bo'y baland, baland karamlarda ham bo'y balandlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum yuz tomoshabinlar, mana biz kuzatib borayotganlar. Akalar Paranda bozoriga tashrif buyurdik. Qo'ldan kelgancha obzor qilyapmiz. Video davomini Telegram kanalimizga o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Hozirgina bo'lsa ham qirqib shu YouTube mol bozoriga qo'yib turaylik, chunki Telegramda YouTube kanalimizda ko'pchilik so'rayapti. Paranda bozoriga tushmayapsiz deb. Mana tushdik. Video davomini Telegramga o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Kommentariya qoldirib qo'yamiz silkasini. 20 ming so'mdan kam bor desa buni? Ha. 20 ming so'mdan kam bor ekan obunachilar. Pichan narxlari. Video davomi Telegramda. Nima deysiz?
Assalomu alaykum. Sizlar salajmi? Ha, yaxshimisiz? Rahmat aka. Va aka qanchadan ekan qo? Qo'ya. 100 mingga 3 tadan aka. 100 ming 3 tadan. Zo'r o'pti mana. Zavodskoy. Traktor bo'lading, ha? Somonlar, somonlar. 9000. Somonlar arzonlab kesib 9000 so'mdan. Mayin aka o'ta zo'r. Hali yog'och ham yo'q ekan. Zo'r aka. Qo'yib ketdi. Sotildimi? Ko'pmi yana uyda bom? Bedami bular? 5000 dan sotilib ketdi mashinalar. Nech pul ekan bu prislar? Beda prislar. 40 000. Mayin aka ni zo'r baylab qo'yibdi-ku. 40 000 dan ekan obunachilar, beda prislar. O'ta go'zal. Ha, kilosi ham og'ir. Kilosi ham og'ir ekan. Ko'pmi bundan? Ko'p, ko'p. Telefon nomerlar qoldirib yuboraylik unda. Ayting. 94 439 0502 akamizga aloqaga chiqa olasizlar obunachilar. Qo'rg'ontepa paramunda bozordan obzor qilyapmiz. Qo'yapsizlar nech pul? Qo'yapsizlar, yong'oq qo'ya. 36 ming so'mdan. 35 ga beramiz. Nech puldan ketdi bo'lish? 35 ming sotdik. 35 ming so'mdan sotilibdi obunachilar. Qo'yalarimizdan borakan obunachilar 5 ming so'mdan o'ta zo'r. Video davomiga shunday kommentariyani qoldirib qo'yganman, silkani Telegramga o'tib tomosha qila olasizlar. Paranda bozoriga qiziqqan akalarimiz uchun atayli videolar tayyorlayapmiz.